janoza namozini o'qishlikni niyat qildim, imomga iqtido qildim. Allohu akbar. Zaruri shu, buni aytdik. Bundan keyin hamma namozda aytiladigan subhanakallohumma duosi aytiladi. Subhanakallohumma tugashiga Allohu akbar deb aytadi imom. Sizlar ham hammalang aytinglar. Hech kim aytmaydi. Allohu akbar deb aytganingizni o'zingiz qulog'ingizda eshiting. Undan keyin at-tahiyotudan keyingi ikkita salovat bor. Shu salovat aytiladi janozada. Allohumma solli ala, Allohumma barik ala aytiladi. Keyin yana Allohu akbar deb aytadi. Shu uchinchi farzi ketdi. Undan keyin janoza duosi deb mashhur bo'lgan duo bor. Allohumma g'fir li hayyina va mayyitina deb boshlanadi. Buni o'rgangunlaringcha Allohumma g'firli va li validayya hamma biladi shu duoni. Shuni aytasizlar. Undan keyin yana bir marta Allohu akbar deb salom berasiz. Shu janoza namozi. Mana shuni endi sizlar nechta odam o'tiribsizlar? Bu joyga kelmagan do'stingizdan so'rab ko'ring. Janozani bilasanmi? Bilmayman desa, domla shunday aytib berdi, men ham senga o'rgatib qo'yay. O'zim ham bilmas edim, bilsangiz ham mayli. O'zim ham bilmas edim, bilib oldim shu narsani. Qiziqtirasizda, bilmayman desangiz yaxshi bo'ladi. Mana shunday o'qilar ekan. Nima bo'ladi shunda? Kim bitta odamga bir narsani, yaxshi narsani o'rgatib qo'ysa, qiyomat kuni muallimlar qatorida bo'ladi.